Salam küçük dostlar, mening ismim Karima Riza. Bu yıl 8 yaşga kirdim. İstanbulda yaşayman. Men küçük dostlarga babam aytgan hikmatlar degan kitobni o'qib bermoqchi. Babam aytgan hikmatlar. Avam bilan yashashni o'zingga odat qil. Zaman avvalda bir podshoh o'tgan ekan. U kuniga 72 vaqt 72 xil tomoq yeydigan. Maxsus tomoq to'shaydigan mulozimi bor ekan. Mulozim har qitim tomoq elib kirganda podshoh ko'ranglab. Men yegan, sen yeganga o'xshash yo'lingga mang deydiganda ikki qo'llab leganga itildigan. Mulozim gaz bog'lab ketgan lablarini sho'rab, tomg'oqlarini tamishtirib qasrdan ayrildigan. Bir kuni podshoh shikaraga chiqibdi. Tomoq to'shaydigan mulozimni bilmayapti. Podshoh otliq, mulozim piyoda ekan. U at bilan tangma olmay, putlari og'rib bo'lolmay podshohga talmirib qarabdi. "Hay chaqar, nimaga qaraysan? Men mingan, sen minganga o'xshash emasmi? Meni ver," debdi podshoh qaqoqlab kelib. Mulozim harg'in oyoqlarini arani yutkab, o'pkidek esilib, yig'lamsirab meni yeyibdi. Uzun ma'g'andan keyin podshoh keklik taqqa yetib beribdi. Atlarını tağ bağırda mulozimga tutquzib qo'yib, vazir kenezaklarini ilib taqqa chiqmoqchi bo'ldi. Mulozimning billa chiqib kek ovlig'isi kapdi-da tizinib debdi. "Ey podshohi olam, Peqirning hazratlari bilan shikarga chiqishi tunji ish. Menmi ko'nglimni ilib tushay. Boshqalar siqqan taqqa menmi sig'arman, quyruqlariga silib olsalar, rahim qilib elib olsa bo'pti ekan." Podshoh ko'zlarining paxtasini chiqarib, "Hoy ahmoq, menga bas silayotganingni qara. Men o'g'ilgan, sen o'g'ilganga o'xshashqo," debla ketib qoldi. Mulozim yolg'iz o'ltirib hasrat chekibdi. "Xap, menga mo'rti kelar," debdi. Podshoh tog'dan tushibdi va tog'ni aylanib sayli qilg'ach o'rniga qaytmoqchi bo'ldi. Yo'lda suvi mo'l bir daryoga uchrabdi. Podshoh bunchalik daryo nima dey? Debdi-da, oldi orqasiga boqmay ot sopdi. Vazirlar agishibdi. Mulozim qirg'oqda qoldi. Ot daryoning o'ttiriga borganda to'lqin so'qib podshohni egardan ajratib o'tibdi. Podshoh so'qib bir cho'kib, bir laylab varqirabdi. "Qiynisan mulozim, men chaqqan qutqizib ol." Mulozim javob berib mundaq debdi: "Podshoh hazratlari, sizlar oqqan, men oqqanga o'xshash, xotirjam yetayversizlar. Yotgan yerlari jannatda bo'lsin." Hikmat. Shundoq, bu dunyo hech kimga boqivanda emas. Sen, men, u hammamiz oxiri ketamiz. Boqiy dunyodagi ozgina imtiyozimiz bizni ko'rangdigan bo'lsa, foniy dunyoning elchilari bizni har doim yo'qlashga tayyor. Shuning uchun qo'ldan keldiganki imkoniyat bo'lsa, avom bilan yashashni o'zingga odat qil. Shundala sen mangulik hayotga erishgan bo'lsan.